Voy, joni, qanaqa chiroyli rasmlarga tushganmiz. Voy, Xudo. Qaytib kelsa bo'ldi edi. Yana telefon qilyaptimi? Denichka jonga tegdi boru. Ha, olmayman. Ozgina siqil yana. Voy. Tashlab ketmasa bo'ldi edi, joni. Yaxshi. Ha, maqsadmikan endi? Qizlarni o'rash kerak. Ha, boyrog'ini topish kerak. Moshina bersammikin? Nima bersam ekan? Ketmasa bo'ldi faqat. Такой nima ekan bu yoqda? Joni. Voy, tamom bo'ldim. Sog'indim, Joni. Hech kim yo'q, kimsasiz bir orolmi? Nima balo? Erkaklar, qizlar bo'lsa qaniydi? Yaxshi bo'lardi. Jonisiz men o'lib qolaman. Joni. Manga shashlik bilan ko'k choy olib kelinglar, chanqab ketdim. Ikkita shashlik. Ha, yaxshi. Mazza, mazza, manga mazza. Shuncha puli bor. Ketqizish kerak-da, o'zi bilan olib ketmaydi shuncha pulni Dinichka. O'shaning uchun ishlatish kerak uni pulini. Ha, mazza. Shashlikni tezlashtiringlar.